Tepib tepib namoz qilib chiqmasa, o'zlarini bilib chiqmaysizlar. Oldinga tish. Eski do'stlar eski do'stlar. Bu yoqqa kir. Manalar ko'ryapsizlarmi? Bolalar, nechinchi yilsizlar? 2015. Ye, даже kecha tuxumdan chiqqan 2015 lar o'tiribdi. Bizlar qachon o'tiramiz? Qachon o'tiramiz? O't, ikkinga o't, master klass, o'tir. Ey, chiroqlar, bizlar ham sizlarga o'xshab bunday o'tirishimiz uchun nima qilishimiz kerak? O'rgatinglar-da. Ma, yoz ikkinga. Endi birinchi o'rindan xotindan qo'rqmaslik kerak. Ye, yozinglar, ayniqsa senga taalluqli gap bo'ladi. Yaz. Keyin sinfdoshlar gruppasi o'qib chiqib ketmay, yozib ham turish kerak. Agar ko'rigingizda Siroj, Sardor, Bobur degan bolalar bo'lsa, toqqa chiqib bo'lmaydi. E, nimaga? Chunki ular har doim qizga pul topadi. Jo'ralariga kelganda pulim yo'q, sharoitim yo'q deb bahona qiladi. Ye, arvohchalar, tuchkasi ko'ryapti-ku bular. Yana birlashib toqqa chiqish uchun A yoki B sinflarda o'qigan bo'lishi kerak. D, V, G sinfda bolalar komment portlatishini ko'rasan endi birgacha. Bolalar, ozgina piyozinglar bilan uksusinglar bo'lsa, burchak qilib turinglar. Ha, dugonalarimiz bilan dam olib, shashlik yeb o'tiruvdik-da. Ye, даже ayollar damog'an chiqadi. Bizlar qachon chiqamiz? Ye, qayg'u. Ey, jo'ra, xafa bo'lmaysan, xotindan so'ramay chiquvdik. Tez bormasak o'ldiradi. Ha, onasini bizni kecha tuxumdan chiqqan bolalar mayli, даже ayollar toqqa chiqib dam olayotganda biznikilar biri 60 santimetrlik xotindan qo'rqib toqqa chiqolmayapti. Ha, sinf.